İctihad eşikleri bekilgen degen cümleni eşitkemiz, doğru mu? İctihad eşikleri bekilgen degen cümlege en köp karşı boladigan adamlar bugünkü günde. Sanağını sanasanız birbirine uzara ota karşı bo'lgan jamoalar. Lekin bu masalada mana shu gapda birlashishadi. Masalan, islomda ijtihod eshiklari berkilgan degan gapni dahriylar islomning inqirozi deb tushunadi. Noto'g'ri gap edi shu. Mana islomda inqiroz ijtihod eshiklari berkilgan degandan keyin boshlagan deydi. Islomda ijtihod eshiklari berkilgan degan jumlani olib sunnat inkorchilari. Mana İslam'da hur fikirlilik ne? Bana şu mülleler bekitken neydi? Kur'an'ı indi hazır İslam'da iştihat eşikleri bir kildegen degen gap ne? Salafiler yapıyım. İslam ümmetini uhlatışına top çıkarırken bu gap diyeyim. İştihat eşikleri bir kildegen degen cümlenin uzun manası neme uzun? Ama bunu örgeniş gereği. Neme uzun? Bu böyle. Endi o'sha ijtihod eshiklarini jumlasi mutlaqmi muqayyatmi? Mutlaq bo'lsa itloqi qayergacha uni? Ya'ni qanday tushunamiz? Muqayyat bo'lsa qanday joriy qilamiz uni? Ha buni o'rganish kerak oldim. O'rgansangiz chiqadi, javobi chiqadi. Mutlaq emas bu jumla. Bu jumla ijtihod eshiklari İctihad meydanında sabit durgan meselelerde bekilgen. Kaytaraman, İctihad eşikleri müştehitlerinin İctihad meselelerde bekilgen. Ne için bekilgen? Faydası yok. Mesela hazır siz, ben, astaydıl otursam, kitab-ı sünnetini o şey müştehit mutlaklar makamıda, derecesinde özleştirsem, farazandeylik İmam Şafii'deyik ya ki İmam Abu Hanife'deyik makamge erişsem. Mümkün mü? Aslında mümkün. Farazandeylik. Farazan bir kabiliyetli adam bunu kılışı mümkün. Hop, rasa varsa Abu Hanife'deyik buldunuz deylik. Farazan. Ne mi kılarsınız? Yani iştihatı başlayırsınız. Kayıttan taharat babını alasız. Kitabda ne mi degen Allah Ta'ala? Hadislerde ne mi bugün? Qanday qilinadi, qaysinisi farz, qaysinisi vojib, bularni hammasini o'rganib chiqasizda, yetib borsangiz qatdan chiqasiz yana? Yana o'sha yerdan chiqasiz. Abu Hanifa aytgan gapdan chiqasiz, boshqa gap yo'q. Qilib bo'lingan ishni qaytadan qilgan bo'lamiz. Nima bo'ldi? Vaqt isrof bo'ldi, zoyi bo'ldi. Undan ko'ra bor manba, shuncha yildan beri tanqidlarga bardosh bergan İslam ümmeti tan olgan ijtihod. Bunu nima qilish kerak? Berkitish kerak. Bu gap qachon chiqqan? Birinchi, 3-chi asrda chiqqan deydi ba'zi ulamolar. Ba'zilar 4'da deydi, ba'zilari 5'da deydi. Ba'zilari İmam Abu Hamid al-G'azoliy aytgan buni deydi. Bunda ham jon bor. Abu Hamid al-G'azoliy davrlarigacha to'polon, janjal, bahs, maydon ko'paygandan keyin maydonda shunaqa janjal, to'polon ko'payavergandan keyin bu foydasız bahs. İctihad qilaman, müştehitlik qilaman degan gaping foydasız. Baribir bu ishga qaytib kelasan degan gapni gapirib to'xtatganlar. Yopish kerak bu ishni deganlar. Lekin ijtihod eshiklari yopiq degan gap bilan to'xtamaydi. Ijtihod eshiklari ochiq degan gap ham bor. O'sha salafiylar da'vo qilayotgan ijtihod eshiklari ochiq yuqoriga tegishli. Yopiq yuqoriga. Ochiq undan keyingisiga yangi chiqqan masalalarga tegishli. Yangi chiqqan masalalarda mujtahidlarning martabalari bor. Mujtahidi mutlaq bor. Mujtahidi mutlaq maqomiga egada uni ta'rifi nima? Mujtahidi mutlaq kitobi sunnatdan hech qanday taqlidsiz kitobi sunnatdan o'zidagi mujtahidi mutlaqqa sabab bo'lgan qobiliyat, ilm, doira bilan masalani ijtihod qilish. Taqlid qilmaydi. Kitobdan, sunnatdan o'zidagi bor ilmga suyanib, qoida ishlab chiqaradi va yangi masalaga fatvo aytadi. Abu Hanifa xuddi mana shu ishni qilganlar 80 ming ta fatvo aytganlar. 50 ming bilan 80 ming orasida. Bizda masalan 50 ming, 80 ming degan fatvoni hozir sizga har kim kelyotgan taloq masalasini yoki
halal haram masalasını sorası o fatva emas u. U siz Abu Hanife qilgan ishni qilmayapsiz siz. Siz usulga ko'ra aytgan gapni hikoya qilib rivoyat qilyapsiz. Abu Hanife rahimahulloh yo'q. Kitobi sunnatda yo'q narsalardan, ya'ni ochiq oydin kelmagan narsalardan kitobi sunnatni usuliga ko'ra foydalanib 80 mingta masala aytgan. Bu hazil gap emas-da. Hazil gap emas-da bu. O'sha maqom undan keyin mujtahid keyingi maqomi qanaqa edi? Muttabi' mujtahidlar. Ularda ham ijtihodning sabablariga yetarli ilmiy salohiyat bor. Lekin ular taqlid qiladi. O'zini ustoziga taqlid qiladi, o'sha taqlidda usulga, qoidaga suyanib ijtihod qiladi. Qoidasi bor. O'zidan oldin qo'liga berilgan ya'ni konstruksiya bilan, ko'rsatma bilan amal qiladi. Agar ko'rsatmada o'zidan oldingiga taqlid qilmasdan o'zi alohida qoida ishlab chiqqanda edi, alohida mazhab bo'lardi. İmam Şafii, İmam Muhammed'in şagirdi. İmam Muhammed, Abu Hanife'nin şagirdi. İmam Şafii, nimaga Şafii mezhebiga asos saldı? Onun mezhebi Şafii bu şekillendi. Çünkü İmam Şafii, İmam Muhammed'de ilim o'rgandi, okudu, ondan ilim aldı. Lekin o, o'zidagi ijtihod malakasi bilen, yangi usul çıkardı o. Yangi usul. Kitab-ı sünnetten özünün üslubu bilen fatva aytdi. Oşan üçün alohida mazhab oldu. Lekin İmam Muhammed Ridvanullahi aleyh usulde Abu Hanife'ye ihtilaf qilmagan. Qoidada ittiba qilgan. Abu Hanife'nin qoidasini olgan. Lekin fatva aytayotgan da bazen ustozga siz aytgan qoidaga ko'ra masala bu degan. Abu Hanifa aytganlarki, men aytgan qoidaga ko'ra masala bu degan. Ikki xil chiqdi. Ikkalasi ham bitta usul bilan ikki xil ijtihod qildi. Bo'ladimi? Bo'ladi. Faqat bu mazhab ichida o'zining ustoziga tobi bo'layotgan mujtahid. Bularni masalalarida ijtihod qilish shart emas, kerak emas, turibdi. Bordan foydalanish kerak. Vaqtdan yutiladi. O'zaro ixtilof ham bo'lmaydi. Haliga aytganimdek, agar farazan Abu Hanifa rahimahulloh dik maqomga erishganimizda shu gap bo'ladi. Erishmay qolsa nima bo'ladi? Erishmay qolsa javrob degan kalimani paypoq deb tarjima qiladi. Tahoratni farzini rasvo qiladi. Tahoratni farzi u oyog'ini yuvish tahoratni farzi. Javrob degan matnni paypoq deb tarjima qilgan odamdan Abu Hanifadek zotlarning ijtihodiga tanqid bilan qarayotgan odamdan İslam ummatiga hech qachon foyda bo'lmaydi, zarar degani. Buni tarix isbotlagan, voqealik ko'rsatib turibdi.